barchaga assalomu alaykum siz sí, 16 oltinchi kanalini tomosha qilyapsiz kanalimizga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang bugungi mavzuimiz sevgi testi juftliklardan bittasini tanlang Sizning tanlovingiz sizning munosabatlaringizni ochib berishi mumkin agar siz birinchisini tanlagan bo'lsangiz bu erkinlik siz juda muvaffaqiyatli odamsiz zo'r sezgi turli vaziyatlardan to'g'ri qaror qabul qilishingizga yordam beradi siz o'zingiz yoqtirgan narsani bajarishga urinasiz agar siz ikkinchisini tanlagan bo'lsangiz bu sevgi haqiqiy tuyg'u hayotingizda har bir daqiqada sizni ilhomlantirishi va quvonishi mumkin sevgisiz yashashning iloji yo'qligiga aminsiz agar uchinchisini tanlagan bo'lsangiz bu oila siz uchun oila birinchi navbatda siz o'z oilangizda sizni xafa qilmaslik uchun hamma narsa qilishga tayyormiz sizning tarbiyangiz tufayli siz ba'zi prinsiplarni qadrlaysiz va rioya qilasiz bugungi mavzeymiz shundan iborat edi xayr <laughs> do'stlar <laughs> omon bo'ling